Onlarga biz Allohim tomonidan eng ezgu tilaklarimizni tilab qolamiz. Ilohim baxtli bo'ling, baxtingizga esa hech qachon ko'zlar tegmasin deymiz. Mana shunday yaqinlaringiz yaxshi kuningizda yoningizda turishiga biz chin qalbimizdan tilak. Juda ham to'g'ri aytdingiz Umidjon, yana bir bor hurmatli xonimlar va janoblar, sizning ruxsatingiz bilan biz bugungi faizli oqshomimizni lutfan ochiq deya e'lon qilamiz va albatta barchangizga a'lo kayfiyat hamda yoqimli shaharlar tilab qolamiz. Ayni daqiqalarda esa diqqat e'tiboringizni davramiz, markazidan hech ham uzmasligingizni so'rab qolamiz, sababi ayni daqiqalarda biz faizli oqshomimizning badiiy qismiga yuzlanish arafasida turibmiz. Umidjon ta'kidlab o'tganidek, bugun bir qator yulduzli san'atkorlarimiz tashrif buyurishgan desak hech ham adashmagan bo'lamiz. Aynan kechamizning badiiy qismini, ya'ni mezbon san'atkorlarimiz esa O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, latofatli xush ovoz sohibasi Yulduzxonim Durdiyeva bugun sizning xizmatingizda bo'ladi. Chiroyli gudros va davomiy qarsaklaringiz sadosi ostida Yulduzxonim Durdiyevani taklif qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Bu ikkala yoshlarimizga baxt tilayman.